Marshall do'stimning hayit chiqishi ijtimoiy tarmoq va siyosiy doiralarda turli xil munosabatlarga sabab bo'lyapti. Hayit payg'omida Marshall do'stim o'z izdoshlarini saqlab qolish, tarafdorlarini rag'batlantirish maqsadida olib borayotgan harakatlarini aytib o'tdi. Hurmat bunda. Ustoz Toyib Baqi qaytdi. Bunga umidvor bo'linglar. Bavarmand bo'linglar. Yine ham jumbishlari bir harakatdi. Millini uni nimasidagi sozimon deyilsa, bu millat bechorani buni qarang, nima zulm yo'qki bular qilmaydi. Muhojiratda yashayotgan Marshall do'stimning mavqei mavhum ko'rinadi va aynan hayit kunida o'z tarafdorlariga qilgan murojaati va u hali ham qudratga ega ekanligini isbot bermoqchi bo'lishi mumkin. Shuningdek, Marshall do'stim Talibonning Afg'oniston xalqiga nisbatan o'tkazayotgan siyosatini ham tanqid qildi. Manzur bular faqat O'rta Osiyo Putinni qismo, Chinga nufuz qimo va gapti suistifada nomi islom ana shu yerda bu millat bechoralar musulmonlar navjavonlar bizam bir kishi bor islomi tilay o'z Alloh akbar deb o'tsa bu millatni nima qilib bo'lamiz buni. Biroq uning tanqidchilari Marshallning hayit namozidan keyin aytgan nutqini quruq gap deb atashadi. Ularga ko'ra Taliban hokimiyatga kelganidan beri Marshall tomonidan hech qanday amaliy siljish bo'lmagan. Boshqa kuzatuvchilarga ko'ra Marshallning izdoshlari uning so'nggi nutqiga umid bog'lashmoqda. Biz bu mavzuga yuzasidan bir qancha ishonchli manba bilan bog'landik. So'nggi paytlarda Marshall do'stim bir qator Afg'onistonni kuzatib kelayotgan davlat vakillari bilan uchrashgan ma'lum bo'ldi. Ushbu uchrashuvlar maxfiy tarzda olib borilgan. Shuning uchun bu uchrashuvlarda qanday mavzular muhokama qilingani aytilmagan. Biz bog'langan manbalardan biri Marshallning umidbaxsh nutqini ushbu uchrashuvlar bilan bog'lagan. Ayni paytda boshqa manbaning aytishicha ushbu hayit kunlarida Marshall Turkiyadagi taniqli afg'on siyosatchilari va sobiq muqomlar bilan uchrashuvlarini olib boryapti. Tahlilchilarning aytishicha bir qator oldin toliblarga qarshi bo'lgan davlatlar hozirda insonparvarlik yordamini Afg'oniston xalqiga yetkazish uchun Taliban bilan aloqa o'rnatishmoqda. Xullas, amaliy natija sezilarli ko'rinmasa ham, ayrim siljishlar ro'y bermoqda.